Assalomu alaykum, hurmatli podpeshchiklar. Viltafon mebelni salonimizda yangi video, yangi obzor. Bugun spalniya komplekt haqida gaplashamiz. Komplektimizning nomi Tugra. Bu avangard stilda ishlangan. Komplektga shkaf, kravat, ikkita tumba va trumo kiradi. Shkafdan boshlagan bo'lsak, obzorimizni parametrlardan kelsak, uzunligi 253, balandligi 220. Va chuqurligi glubinasi 70 sm. Kupe variant. Nimaga kupe? Bu stil avangard bo'lganda, asosan kupe varianti bo'ladi. Chunki kichikroq xonalarga kupe variant juda ham qulay. Ochirishlar juda ham oson, yumshoq. Davochiklari bor. Ikkala tomonda ham shunaqa podsvetkalari bor sensorning. Shkaf ichidagi polochkalari juda ham qulay. Hajmining ichekalar, выдвижной полкалар. Tandem mexanizmli. Bu yerda uzun kiyim uchun polochka, bu yerda patchlapnik. Xo'p, shkafimizning ikkinchi tomoniga o'tadigan bo'lsa, rahmat bergan bo'lsangiz, shunaqa uzor. Bu yerda oyna panotsiyali. Shkafimizning o'ng tarafida kichkina kiyimlar uchun, bu yerda shimlar uchun отдельный дополнительный аксессуар, галстукда, запонкада uchun. Bu yerda bo'lsa, uzun kiyimlar uchun. Bu yerda patchlapnik. Juda qulay. Trimomizga keladigan bo'lsa, trimomiz polnotsenni oynali, shunaqa katta, bo'yi barobar ko'rishingiz mumkin o'zingizlarni. Qo'shimcha bunda katta polka va kichkina ikkita polka bor. Bu polkalarimiz tandem mexanizmda, nimagaki bu yerga baburga ko'p narsa solinadi, og'ir vest ko'tarish uchun shunaqa yaxshi mexanizm qo'yilgan. Davochiklik. Xo'p. Kravatga o'tadigan bo'lsa, kravatni bosh tarafiga birinchi ko'z tushadigan joy juda ham did bilan qilingan, o'rtadagi ornament trimoda ham, shkafda ham qo'llanilgan, shunaqa chiroyli tilla rang, chester qilib qabilingan materiallari juda ham приятный. Xo'p. Matras размеры 2x180. Xohlagan turdagi matrasni qilib berishimiz mumkin, ortopedический, anatomический, klient talabiga qarab. Bunda yana plus tomoni bor, bu tegi sandulli deyishadi bizda. Xranilishisi bor, ko'tarilgan podyom mexanizm. Video davomida buni ko'rsatib beramiz. Va qo'shimcha yana ikkita tumbasi bor. Tumbalar ham xuddi shunaqa tandem mexanizmda chiroyli qilib ishlangan. Kelinglar, ko'ringlar, baho beringlar. E'tibor uchun rahmat. Viltafon.